Xudodan deydi, yig'lab yurib Xudodan so'radim. Xudo qiz berdi. Necha nogironli qiz berdi deydi. O'smaydigan. Gapi yaxshi, tili yaxshi, yeb ichishi yaxshi-yu, bir og'rig'i bor, shu og'rig'i tufaylidan katta bo'lmadi deydi. 3 yasharligidan tili chiqishni boshladi. O'tirolmaydi, turolmaydi, lekin gapiradi. Shu darajadaki mehrini men shunday qiz bolani mehrini dedi domla, shu narsada bildimki dedi, tishi chiqib qichishiyasa, akasi qo'lini nima qilsa tishlaydi, ayasi qo'lini nima qilsa tishlaydi. Dadasi siz ham qo'lingizni qulma qilib ko'ringchi desa, qo'limni qilsam menikini tishlamaydi deydi. Keyin e'tibor qilibman deydi, yig'lab turgan bo'lsa ham men kirib borsam yig'idan to'xtaydi deydi. Tili chiqqanda bildimki, ayasiga aytar ekan, aya dadamga aytib qo'ymayna, meni kasalimman derki. Kasalligimni dadam bilmasin-a derki. Nimaga desa, o'ksinib qoladilar, xafa bo'lib qoladilar. Nima deb xafa bo'ladilar desa, meni qizim kasal ekan deb xafa bo'lib qoladilar-da. Hali tuzalaman, aya. Hali tuzalaman, aya. Ro'molchalarini yuvib beraman, paypoqlarini yuvib beraman. Deydi xon bo'ldi. 5 yashar bo'lganda, aya, ha? Menga ham ovqat qilishni o'rgating deydi. O'tira olmaysiz, tura olmaysiz, yura olmaysiz-ku desa, o'rgatib qo'yavering. Nimaga desa, dadamga shirin ovqat qilib beraman. Qarang. Og'riq dodolodod qilib turgan bo'lsa ham, ayasiga injiqlik qilayotgan bo'lsa ham, og'riqni qattig'idan chidolmay turgan bo'lsa ham, shunday kirsam o'zini soqqa savoladi deydi. 6 yasharida 3 yasharga o'xshab turardi deydi. 6 yasharida 3 yasharga o'xshab turardi. Kirsam gaplashib to'ymasdim shu qizim bilan deydi. Qarang, to'ymasdim. Og'riq kuchayib ketdi-yu, doktorga olib borsak, reanimatsiyaga olib kirib ketishdi dedi. Abetlarda kiring deyishdi. Kirsam, doktorlar hayron qolyaptiki, baqir-chaqir og'riqqa chidalmay turuvdi. Og'riqqa chidalmay turuvdi. Siz kirishingiz bilan qarang, tuzalib olganga o'xshaydi. Sizda nima bor desa, dadalik hurmati bor. Meni shunaqa hurmat qiladi bu qizim. Qiynalayotganini derazadan ko'rdim, chekkasidan qarab ko'rdim. Doktorga og'riq qoldiradigan ukol qilib qo'yaveringlar. Qarang, og'riq qoldiradigan ukol qilinglar. Qiynalayotganini ko'ryapsizlar. Og'rimasdan jon taslim qilsin. Men chidalmayapman desam, ukol qilamiz deysa, siz nima qilyapsizlar debdi. Desa, shunaqa og'riq qoldiradigan ukol desa, yo'q, men behush bo'lib qolaman. Otamni ko'rolmay qolaman. Qarang, otamni